Aziz vatandoshlar, muhojirotdagi o'zbek jurnalisti Ismat Xushevning Dunyo o'zbeklari teleloyihasining navbatdagi soni yana efirda. Mehribon va rahimli Alloh nomi bilan bismilloh deb bugungi dasturimizni boshlaymiz. Assalomu alaykum. Bugun 29 oktyabr 2019 yil. Ona vatanimiz O'zbekistonda seshanba kuni boshlandi. Demak, hozir Toshkent vaqti bilan ertalab soat 8 dan 15 daqiqa o'tgan shu muborak onlarda O'zbekistondan olis Kanadaning Toronto shahridan turib biz o'z tele dasturlarimizni efirga uzata boshlaymiz. Demak, bugungi dasturimizni bitta ajoyib she'r bilan boshlaymiz. Malika Salimova: Osmon ilmin hali olam bilmay turib, fazolarga hech kim narvon ilmay turib, xastalarga shifo aytgan ko'rmay turib, toj mahallar qurib ketgan o'zbeklarim, 11 yoshda 30 pora Qur'on o'qib, shoirlari tushlarida she'rlar to'qib, o'zi yemay bolasini bolda boqib, onalarin hajga eltgan o'zbeklarim, bitta mixsiz minoralar qurib qo'ygan, farhodlari suvni ortga burib qo'ygan, kerak bo'lsa tog'larni ham surib qo'ygan, yelkalari yerga tegmas o'zbeklarim, zulm kelsa dod deyishni or deb bilgan, davlat emas ibodatni kor deb bilgan, yaxshi kunlar sabrdan so'ng bor deb bilgan, xurligini uzoq kutgan o'zbeklarim, mehnatini or bilmagan o'zbeklarim, kulbasini tor bilmagan o'zbeklarim, begonaga bitta nigoh inom etgan ayolini yor bilmagan o'zbeklarim, shukronani shior qilgan o'zbeklarim, munosibin sardor qilgan o'zbeklarim, molu davlat hasratida kuygani yo'q, tinch yashashni qaror qilgan o'zbeklarim, dushman kirsa qadamini yirib qo'ygan, bir to'y qilsa 40 ta qo'yini so'yib qo'ygan, tog'dan baland xirmonlarni uyib qo'ygan, ketmon bilan elni boqqan o'zbeklarim, qozonidan qo'shnisiga osh olib qo'ygan, eshigiga chorig'ini ilib qo'ygan, uy to'rini qaldirg'ochga berib qo'ygan, xotamdoy deb dovruq olgan o'zbeklarim, xaritada yo'qsiz degan kursin endi o'zbeklarim, ko'krak kirib yursin endi, kundan kun ko'p yaxshi kunlar bo'lsin endi o'zbeklarim, mening jondek o'zbeklarim. Demak, aziz do'stlar, biz Malika Salimovaning mana shu suratda ko'rib turgan go'zal bir singlimizning dilbar she'rlarini o'qib bugungi dasturimizni boshlaymiz. Demak, dasturimiz davom etadi. Biz dunyo o'zbeklarida kecha sizga aytgan edik, bir e'lon qilgan bir maqolani biz sizning hukmingizga havola etishni lozim ko'rdik. Bu maqola, demak, maqola bilan tanishamiz. Amerika Qo'shma Shtatlarida istiqomat qilayotgan fizika matematika fanlari doktor professor Sobir To'laganov anchadan buyon dunyo o'zbeklariga tanish, bizning dasturlarimizni tomosha qilib, hayotdagi u yoki bu hodisalar haqida o'z fikr va mulohazalarini hamisha aytib turadilar. Mana professor Sobir To'laganov kutubxonada tushgan suratlari. Demak, Sobir akani bir dardi bor. Anchadan buyon bu kishi bizga ham aytganlar, buni Ozodlik radiosiga biz tavsiya qildik. Bir necha yillar muqaddam
ozodlikda ham u kishining bu dardi aytilgan. Biz bugun yana bir marotaba o'quvchilarimiz e'tiboriga mana shu professor Sobir To'laganovning ajoyib, juda yaxshi, ko'ngilchan, samimiy, ko'ngli toza, ajoyib bir inson Sobir To'laganov. Men bu kishi bilan yaqinda Toshkentga borganimda, u kishining Toshkentdagi mo'jazgina hovlilarida Mamadali Mahmudov bilan borib bir piyola choy atrofida suhbatlashdik. U kishining uzumzor hovlilari, dunyodagi eng go'zal daraxtlar, hamma meva-chevalar g'arq pishgan ajoyib hovlilarida o'tirib, yoz oqshomlarida 1-2 soat suhbat qildik va biz Sobir To'laganov haqida, u kishining ajoyib oilasi haqida qalbimizda juda ajib bir xotiralar bilan qaytdik. Bugun Toshbotir demak bizni Qarshi davlat pedagogika universiteti professori domlamiz Toshbotir Rasulov hozirgina demak safimizga qo'shildilar. Biz u kishini muborakbod etib, demak Qarshi davlat universitetining eng taniqli olimlariga Amerika Qo'shma Shtatlaridagi yana bir olim, fizika matematika fanlari doktori professor Sobir To'laganovning xatlarini o'qib beryapman men Toshbotir aka. Siz endi safimizga qo'shilganingiz uchun men sizga tushuntiryapman. Demak, bu kishi Sobir To'laganov menga bir maktub yozdilar. Birgalashib shu maktubni o'qiymiz. Assalomu alaykum Ismatbek. Xonadoningizga ezguliklar tilab, imkoningiz taqozo etsa farzandimizni topishga yordam so'rayman. Farzandga va uning yaqinlariga yopishib olmaslik, hech kimga oshkor etmaslik shartiga rozi ekanimiz tushuntirilsa, ular gunohsiz ota-ona o'zlari jon ato etgan farzandi bilan bir bor uchrashishiga qarshi bo'lishlarini tasavvurimga sig'dira olmayman. Avstraliyalik ota-ona o'zlarining ukrainalik ayoldan 100 dollarga sotib olgan, o'stirgan yakka farzandlari ulg'ayganida ne mashaqqat bilan uning biologik ota-onasini topib tanishtirishgan. Aqshlik ota-ona asrab olgan farzandi ulg'ayganida, tug'ilganida uni tug'ruqxonaga tashlab ketishgan, biologik ota-onasi bilan tanishtirishga erishgan. Albatta bir oilani buzishni nima keragi bor deb boshqalarga nima afzalligini o'rgatuvchilar topiladi. Nahotki u insonlar biz biologik farzandimiz oilasini buzmoqchi emasligimizni, bu holatdagi yolg'on o'ta og'ir gunoh ekanini o'ylab ko'rmaydi. Ismatbek, sizning daldangiz tufayli prezidentga yozgan birinchi murojaatimning kirilchaga o'girilgan variantini ilova qilyapman. Unda u oilani buzish niyatimiz yo'qligi aniq tushuntirilgan edi. Hurmat bilan Sobir To'laganov. Demak, aziz do'stlar, biz dunyo o'zbeklarida e'lon qilingan professor Sobir To'laganovning ana o'sha maqolasini biz hozir boshlanish qismini o'qib berdim. Demak, bu maqola O'zbekiston Respublikasi prezidenti vazifasini bajaruvchi bosh vazir Shavkat Miromonovich Mirziyoyevga yozilgan paytda hali Shavkat Miromonovich O'zbekiston Respublikasi prezidenti vazifasini bajaruvchi edilar va u kishi amaldagi bosh vazir lavozimida ishlayotgan edilar. Toshkent shahri Yunusobod tuman Obid Zokirov ko'chasi 8-uy 3-chi xonadonida doimiy ro'yxatda turuvchi vaqtincha Amerika Qo'shma Shtatlarida yashayotgan fizika matematika fanlari doktori professor To'laganov Sobirjon To'laganovich tomonidan ariza. Hurmatli Shavkat Miromonovich. Hurmatli Shavkat Miromonovich, chorak asrdan beri oilamizni ruhiy iztirobdan ozod etish, haqiqatni yuzaga chiqarish yo'lida qilgan barcha harakatlarim to'siqqa uchradi. Hatto tuhmatga talqin qilinib, jazoga loyiq topildi. Yoshim 73 ta. Shu maqsadimni amalga oshirishga umrim yetarmikan degan xavotirda kun o'tkazyapman. Sizning mustaqil rahbarligingiz kunidan boshlab
respublikada amalga oshirila boshlangan o'zgarishlar, vatanimizda xalqchillik va xalqchillik davri boshlanayotganiga ko'pchilik qatori menda ham umid uyg'otdi. Shu umid muammomizni hal etishga yordam so'rab sizga murojaat qilishga dalda berdi. Muammomiz Sovet Ittifoqi davrida 1984-yili kenja farzandimiz tug'ruqxonada almashib qoldi. Biologik farzandimizni topishni istaymiz. Biz aslo farzandimizning uni tarbiyalagan o'z ota-onasiga bo'lgan mehrini yarimta qilish niyatida emasmiz. Maqsadimiz farzandimizni tanish va unga biologik ota-onasini tanitish. Qolaversa, ideal oilada voyaga yetgan farzand ham biologik ota-onasini bir ko'rishni, ular kimlar ekanini yaxshi bilishni istashi tabiiy hol. Farzandimizga u imkon bersa, oqibat ko'rsatish ham orzuyimiz. U istamasa, biz uni hech kimga ochiqlamaymiz. Biz bilan muloqotni davom ettirish-ettirmaslik ham albatta uning xohishiga bog'liq bo'ladi. Muhtaram Shavkat Miromonovich, ushbu masalani ijobiy hal qilinishi uchun mutasaddilarga topshiriq berib, shaxsan nazoratga olishingizni so'rayman. Ijobiy hal qilinishi to'g'risida dadil so'rayotganim bois shundaki, farzandlar almashib qolgani aniq haqiqat. Mutasaddilar uchun bizning biologik farzandimizni topish hech qancha qiyinchilik tug'dirmasligi ham aniq. Zero mazkur tug'ruqxonada u kunlar dunyoga kelgan chaqaloqlar barmoq bilan sanarli bo'lgan. Farzandimizning topilishi aslida uni tarbiyalagan oila shanini ham, farzand ota-onasiga mutlaqo o'xshamaganda bo'lishi ham mumkin. Nohaq shubha gumonlardan xoli etadi. Voqea tafsiloti. Kenja farzandimiz 1984-yil 20-mart kuni soat 23'dan 45 minut o'tganda Toshkent shahridagi 3-chi tug'ruqxonada dunyoga keldi. Almashganidan keyingi tug'ilish haftasi kartasida ko'rsatilgan vaqt balki bir kun yarim kunga farq qilishi mumkin. Tug'ruqxonada bizga taqdim etilgan chaqaloq qizchamiz Malika ulg'aya boshlagan sari. Mana men sizlarga buni suratlarini ko'rsataman. Sizlar tomosha qilib turing hozircha suratlarini va men maqolani. Kenja farzandimiz 1987-yil 20-mart kuni tug'ruqxonada bizga taqdim etilgan chaqaloq qizchamiz Malika ulg'aya boshlagan sari onasi To'laganova va Muqaddam Aripovna, ya'ni mening turmush o'rtog'im bot-bot menga qizimiz tug'ruqxonada meni yonimdagi tug'ruq stolida ko'zi yorigan juvonga o'xshab ketyapti-ya deydigan bo'lib qoldi. Sirtimda ayolimni yupatsam-da qalbimda u juvon oilasini qanday topishni o'ylar edim. Biroz ehtiyotsiz harakat biologik farzandimiz yuz izini mutlaq yo'qotishga olib kelishi mumkinligini fikran his qilar edim. Nihoyat 2000-yil avgust oyida tug'ruqxona arxivida o'sha juvonning tug'ruq kartasini topdim. O'sha juvon Toshkent shahri mavzesi X mavzi X uy X xonadonida yashovchi Faridey Salimbayeva ekani ismi sharifi o'zgartirildi. Biz tarbiyalatgan qizimiz Malika haqiqatdan ham Faridayga keyinchalik ko'rganim Faridayning kichik qiziga ham quyib-quygandek o'xshash bo'lib chiqdi. Faridey bilan maslahatlashish uchun men va ayolim Faridayning ish joyiga bordik. Bizning tashrifimiz sababini Faridey sezgan ekan. Biz tekshirib ko'raylik. Shubhamiz to'g'ri chiqsa, ikkala oila farzandlari ham yana bittadanga oshadi. Hozircha qizlarga bildirmaymiz. Keyinchalik o'ylab ko'rarmiz dedik. Taklifimiz Faridayga ma'qul tushdi. U tog'asining o'g'li tug'ruqxonada rus oilasi farzandi bilan almashib qolganini va 22 yoshda o'zi topib kelganini gapirib berdi. Ayollar ertasiga qizlar bilan birgalikda uchrashishga kelishib olishdi. Biroq Faridiy uchrashuvga qizini olib kelmay, ukasi bilan birga kelibdi. Ma'lum bo'lishicha, u eri va akasining bosimi ostida o'zi tuqqan farzandidan tanishga qaror qilgan ekan. Men Sobir Rahimov tuman prokuroriga, ismi sharifi xotiramda yo'q, lavozimga yangi tayinlangan vaqti ekan murojaat qildim. Prokuror menga bosim o'tkazdi. Bu masalani ko'tarsam meni jazolash haqida ogohlantirdi. Mening qat'iyatligim tufayli odam DNKsi bo'yicha sud biologik ekspertiza o'tkazish haqida qaror chiqarishdi. Ammo ekspertiza jarayonida ham prokuratura ekspertlarga bosim o'tkazayotgani aniq namoyon bo'ldi. Haqiqatan ham biz ekspertiza uchun qon namunalarini 2001-yil 19-martda topshirdik. O'shanda laboratoriya mudiri fan nomzodi Ikromov ekspertiza xulosasi 3 kunda tayyor bo'lishini, ota-onalik va farzandlik haqida uzil-kesil aniq xulosa berilishini aytdi.
17 kun davomida so'rovimga xulosa tayyor emas deb kelishgan bo'lsa, xulosa 2001 yilning 29-mart sanasi bilan rasmiylashtirilgan. Chiqarilgan xulosa esa mutlaq noaniq, mujmal edi. Uni ilova qilaman. Shu yusunda prokuratura sud eshiklaridagi sarsangorchiliklar hech qanday natija bermadi. Bu arada biz tug'ruxonada Faridiy Salimbayevaga taqdim qilingan qizni yetarlicha kuzatishga muvaffaq bo'ldik. U qizda na tarbiyalayotgan ota-onasiga va na bizga o'xshashlik hech qanday alomat yo'q edi. Ya'ni bizning biologik farzandimiz tug'ruxonada qaysidir 3-chi oilaga taqdim qilingan bo'lgan. Nadomatlar bo'lsinki, irsiyotda bo'lgan oq qon xastaligi qizimiz Malikaning taqdiriga ham bitilgan ekan. 2006 yil sentyabrda qizimiz o'tkir miyeloblast leykoz kasaliga chalingani aniqlandi. Vrachlarimiz xorij klinikalariga murojaat qilishni tavsiya etishdi. Moskva, Novosibirsk, Germaniya, Hindiston klinikalariga murojaat qildik. Turkiya mutaxassisiga konsultatsiyaga olib bordik. Hammalari transplantatsiya uchun kasalning yaqin qondoshidan donor kerak deyishdi. Faridiyning oilasiga ta'sir o'tkazishi mumkin bo'lgan biror hurmatli inson eshitib, donor muammosi hal bo'lsa degan umidda 2007 yil 29-mart kuni Himoya jarayon gazetasida vaziyat tafsiloti bayon qilingan iltijo maqola e'lon qildim. Bu maqola tuhmat tarzida malakalanib, menga qamoq ehtiyot chorasi qo'llanilib, hibsga olindim va sudlandim. 2008 yil qizimizni davolatish uchun Amerika Qo'shma Shtatlariga olib keldik. 2009 yil Malikaga begona donor kostni mozgini qondan ajratilgan transplantatsiya o'ta og'ir amaliyot o'tkazishdi. Keyingi davolash jarayoni ham uzoq davom etdi. Vrachlar operatsiya muvaffaqiyatli o'tganini, kasallik qaytalanmasligini aytishgan edi. 2014 yil Malikani turmushga bergan edik. Beshafqat taqdir yozligimi, ming afsuski Malikaning kasali qaytalandi. Hospitallarda doim u navbat bilan Malikaning yonida bo'ldik. Amerikada meditsina juda qimmat bo'lishiga qaramay, Malikani qutqarish, davolash uchun tibbiyot imkoniyatida bo'lgan barcha choralar ko'rildi. Tibbiy muolajalarning barcha xarajati 8 million dollar atrofida davlat hisobidan qoplandi. 8 million dollarga tushgan. Bu professor Sobir To'laganovni boqib olgan qizlari bu, o'zlarini qizi emas. O'sha raddumda almashtirib berishgan qizdi, bu kishi iloji yo'q. Mana shunday og'ir dardga chalinsa ham 8 million dollar to'langan davlat hisobidan va bu qizga barcha sharoitlar yaratilgan. Davlat hisobidan. Biroq bu dahshatli kasallik qaytalanganda tibbiyot nochor ekan. 2015 yil 6-mayda Malika vafot etdi. Qizimizning yaqin qondoshidan donor topolmaganimiz ham biz uchun bir umrga armon bo'lib qoldi. Isbot dalillar. Mayli, isbot dalillar bu yerda juda uzoq. Bu kishi yozadilar. Men ayolim tushuntirgan bo'yicha bizning farzandimiz o'sha juvon Faridiyning xonadonida chaqaloqlar tasodifan almashib qolgan degan yaxshi talqinda katta xato qilganman. Tug'ruxona arxividan o'sha kunlari tug'ilgan boshqa chaqaloqlar adreslarini ham olgan bo'lganimda albatta o'z biologik farzandimizni allaqachon topgan bo'lar edik. Bu xatoimni tushunib yetganimda hamma eshiklar yopilgan edi. Hurmat bilan Sobir To'laganov. Sobir To'laganov 26 noyabr 2016 yil. Telefon. Yozib olinglar aziz vatandoshlar, bu professorga telefon qilib ko'nglin ko'tarishlaringiz mumkin, yoki bo'lmasa kimda kim meni eshitayotgan bo'lsa, demak 1987 yilda Toshkent shahrida tug'ilgan. Men hozir sizga yana bir marta aytaman. Tak, va 1987 yili, demak Toshkent shahridagi yigirmanchi mart kuni soat 23:45 o'tganda Toshkent shahridagi 3-chi tug'ruxonada bir qiz dunyoga keladi. Bir ayolni o'zini yonidagi palatadoshini tuqqan bolasini almashtirib professor Sobir To'laganovga berishadi. Yolg'ondan buni uyushtirgan shekilli juda katta kuchlar aralashgan. Mana bu professor keyinchalik talab qilsa o'zlarini qamab hibsga olib jazolashadi.
bu kişi bugün arada şunca yıl ötüp gitse, min tirikligimde uzumunu, farzandımını, bu dünyada borligini bilip, uzumunu, borligimini bildirip gitseydi, menge niçin yıllan bir muamele kıladılar, profesör. Bana bu suratta o kişinin kızları, bana, Malika bana, bu kızını vefat etti. Bana bunların otağınlarının yaşlık çağları. Bana, merhamet. Bu Sabrakan'ın yaşlığı, bu mukaddam kinayımız, o kişinin aileleri. Bu Sabrakan'ın yaş uylengen payıttaki bana bu mukaddam kinayını, kinilik payıttı. Bu indi bana kiyingi hayatları mukaddam apanın. Bu Sabrak'a, bunlar bugün indi 74-75 yaşta. Bana şu dert bunlarını kumluda turuptu. Biz bu masalada bunlarga yordam kılışımız. Bana Malika şimdi çıraylı kız. Lekin bu kız 2015 yılda Amerika Kuşma Ştatları'da uşa okkanlik kasalı tufayla uşa ata anasını topkalları da sabırak. Bu kız trik kalardı. Olmazdı. Bu kızga uşa ata ananın kanı, karındaş uruğdu, kanı koyulgen de bu kız olmazdı. 8 milyon Amerika doları tolap davlat Amerika Kuşma Ştatları bu kızdı hayatı için kuraşken. Davlat kısabıdan. Lekin ata anası topulmagani için bu kızga qon tabir olmaganlari uchun bu qiz Malika singlimiz turmushga chiqqandan keyin kutilmaganda vafot etadi. Bu endi Sabr To'laganov boqqan qiz, tug'ruxona bu kishiga yolg'ondan tutqazgan qiz. Mana sani qizing deb. Lekin bu begona qizni ham Sabr To'laganov oilasi bilan mana shunday mehr muhabbat bilan parvarish qilishadi, turmushga berishadi. Lekin ming afsuski umri qisqa ekan, 2015 yilda bu qiz vafot etadi. Endi Sabr aka o'zini xotini muqaddam kennoyi tuqqan o'zini farzandini izlayaptilar, lekin bu kishini O'zbekiston sudlari qamab qo'ygan o'sha paytlar 2005-2010 yillarda. Nega sen bu birovni qizini talab qilyapsan deb. Mana endi bu kishi yana shu masalaga. Bu masalada Ozodlik radiosi ham boshqa biz bir necha marotaba murojaat qildik, lekin hozircha bu murojaatlarimiz natijasiz tugamoqda. Men hozir yana bir marta mana Domla professor Sabr To'laganov surati. Men hozir butun dunyo o'zbeklariga murojaat qilmoqchiman. Demak, yana bir marta eslatib o'taman. Yozib olinglar aziz do'stlar, bir odam bir inson tirikligida o'zini biologik farzandini topib uning otasi ekanligini, onasi muqaddam kennoy ekanligini aytib, ularni tortib olmoqchi emas, oilasini buzmoqchi emas. Bu kishi mana shu qizini bir ko'rsam bo'ldi. Men uning otasi ekanligimni aytsam, onasi borligini bildirsam, boshqa mani planim yo'q. Agar qizimiz istamasa, bizga umuman qaytib ko'rinmasin, lekin biz uni topishimiz kerak dedilar. Mana yili bor, kuni bor, soati bor, qaysi radimda tug'ilgani. Mana qarang, yana bir marta men o'qib beraman. 1987 yil 20 mart kuni soat 23'dan 45 minut o'tganda Toshkent shahridagi 3-chi tug'ruxonada bir qiz dunyoga keladi. Yozib olinglar, To'laganova Muqaddam Aripovna farzand ko'radi. Ana shu payt bu kishini yonida yotgan yana bir ayol ham farzand ko'radi-da, u ayolni quyib qo'ygan o'zi deydi onasi. Xuddi o'zi deydi bular. O'sha ayolni naq o'zi bo'lib chiqdi bu qiz. Bizning qizimiz xuddi o'sha ayolga o'xshaydi. Va mana shu nima bo'yicha juda ko'p aliglar bo'lgan. Endi kimdaki mana shu holatdan xabardor bo'lsa, men sizlarga professor Sabr To'laganovni Amerikadagi telefonini aytaman. 1 yozib olinglar. 267 467 31 15 Sabr To'laganov. Yana bir marta takrorlayman. 1-267-467-31-15. Bu Amerika Qo'shma Shtatlaridagi telefon. U kishi har 3-4 oyda Toshkentga borib kelib turadilar. Bu yerda u kishining green karta yutgan farzandlari bor va hech qanaqangi hukumat bilan munosabatlarida hech qanaqangi nimalar yo'q. Bu kishi O'zbekistonda bemalol borib kelib umr zarorlik qilib yuribdilar o'z oilalari muqaddam kennoyi bilan. Demak, mana shu professor Sabr To'laganovning
bir ohu nolasini men sizlarga bugun yetkazmoqchi bo'ldim. Mana shu bo'yicha bu kishiga yordam. Kimda-kim Toshkent shahrida meni eshitib turgan do'stlarimiz, kimda-kim agar mana shu voqeadan xabardor bo'lsa, yordam beringlar. Oradan shuncha yil o'tib ketibdi, 87 yil. Demak 87 yil tug'ilgan bu singlimiz mana endi bugun o'z ota-onasini topib bersak, birgalashib juda katta ulug' ish qilgan bo'lardik. Keyingi safar biz Sobir To'laganovni o'zlari bilan suhbat qilamiz. Hozir u kishi Amerikada biroz mazalari yo'q, gospitalda davolanyaptilar. Demak, biz bu masalaga yana qaytamiz. Dasturimiz davom etadi, aziz do'stlar. Demak, biz bugungi dasturimizda yana bir masalani o'qib bermoqchiman. Men juda ko'p shikoyatlar olamiz. Bu shikoyatlardan bittasi bosh muharrir Ismat Xushovga Qashqadaryo obkomi nabirasi menga yordam bering Ismat aka deb bir xat yozibdi. Qashqadaryoda Normumun Turopov degan obkomni birinchi sekretari bo'lgan Islom Karimovga qadar. U kishidan keyin Islom Karimov Qashqadaryo obkomining birinchi sekretari bo'lgan. Normumun Turopovni bir paytlar men otam bilan rahmatli otam bilan u kishi obkomning birinchi sekretari bo'lganda huzuriga bir marta qabuliga kirganman. Obkomning birinchi sekretarlari birinchi qavatda qabul uyushtirardi. Men qarshi pedagog instituti komsomol komitetini sekretari meni partiyaga qabul qilmayotganliklari. Demak, biz maktub bilan tanishamiz. Demak, Qashqadaryo obkomining birinchi sekretari nabirasi xat yozadi. Assalomu alaykum, dunyo o'zbeklari sayti muharriri. Albatta, bu nabira men aytayotgan bu gaplarni bugun eshitsa hayratlanadi, chunki u bilmaydi men bir paytlar Normun Tropovni huzuriga yordam so'rab kirganimni. Lekin taqdir shunaqa ekan, bugun uning nabirasi mendan yordam so'rayapti. Men mana shu xatni sizga o'qib beraman. Assalomu alaykum, dunyo o'zbeklari sayti muharriri. Ushbu xatimni yozishimdan maqsad, men ismim Jahongir Surxondaryo viloyati Termiz shahrida istiqomat qilaman. Toshkent temir yo'llar institutini bitirganman. Oilaviy ahvolim boshidan gapirib bersam, men ziyoli oilasida tug'ilganman. Mening bobomning ismini Normumun Tropov deydilar. Qashqadaryo viloyat hokimi bo'lganlar, ya'ni obkom birinchi sekretari demoqchi. Meni otam bilan onam ajrashganlar 23 yoshimda. Keyin biz uysiz qoldik. Biz yashagan ota uyim sotilib ham ketdi. Opam, onam Green Card yutib Amerikaga ketdi va men yolg'iz Termizda qolib ketdim. Men o'qishni bitirdim va Termiz tarbiyalashtirilgan qo'riqlash, harbiylashtirilgan qo'riqlash otryadida ishga kirdim otryadiga va o'sha paytlar onam Termizga kelgan edilar. Juda moshin urib ketib, umurtqalari sinib yotadigan bo'lib qoldilar. Keyin men javob so'radim o'sha harbiylashtirilgan otryaddan. Onam bunaqa bo'lib qoldi. Javob so'radim, javob berishmadi. Keyin men arizamni yozdimda harbiylashtirilgan otryaddan ishdan ketdim. Chunki onam juda og'ir ahvolda qimirlolmay yotib qolgan edi. Bir yil keyin ishga kirdim. Kollejiga 3 oy o'tib borsa u ishga olmabdilar. Kollejiga soham bo'yicha dars berdim. 3 yil shu orada o'yladim. Kollejimiz qisqarishga tushdi. Shunda men maktabga harbiy va ta'lim bo'yicha dars berishga ishga kirdim. Maktabdagi oyligim 1 million 200 ming so'm. Kvartiram esa 100 dollar to'layman, yetmayapti. O'zimni soham bo'yicha yana ishga kiray desam, ishga olishmayapti. Portalga ham yozdim. Yurtboshimizga yetib bormay, birdan javob qaytarishadi. Spisat qilib, ish yo'q, mehnat birjaga murojaat qiling deb, xuddi mehnat birjada ishdan ketganlar birdaniga ish topib beradiganday. Ish bor deydi.
yozganlar, yana ishga mendan boshqa ariza yozganlar ishga joylash deydi, anavi harbiylashtirilgan qismga ish bor deydi. Ham kasblarim borsam, hamkasblarim borsam, u otryadga hamkasblari harbiylashtirilgan otryad ekan u, qanaqa bo'lsa borsa hamkasblari ish bor derkan, kel bizga derkan, lekin borsa tepadagilar olmaskan, nima qilishni ham, hattoki oyligim kommunal to'lovlarga ham yetmayapti. Ismat aka, sizdan ko'mak so'rab yozyapman, ota onamdan yordam yo'q, balki siz eski ishimga tiklanishimga yordam qilarsiz deb yozyapman. Hurmat bilan Jahongir, dunyo o'zbeklari pochtasidan. Men bu Jahongir ukamizga mana shu meni tele dasturimni olib Surxondaryo viloyat hokimi To'ra Bobolovga uchrashizdi. U kishini yordamchilariga meni aytib borib uchrang va ular sizni o'sha harbiylashtirilgan qismga ham viloyatda hokimini imkoniyati katta bo'ladi. U kishi albatta sizga yordam berish kerak. Meni eshitayotgan boshqa Termizdagi rahbarlar, mutasaddilar, ko'ring, harbiy yoshgina yigit ekan. Zav aligi kuch qudratga to'la yigit. Oilaviy sharoiti shunaqa bo'lib qopti. Bobolari tirikmi yo'qmi bilmadim. Normun Tropov Qashqadaryo obkomining sobiq birinchi sekretari. Mayli, u davrlar o'tdi. Onalari eri bilan ajralib nimaga ketibdi? Amerikaga green karta yutib ketibdi. Invalid bo'lib qopti. Xo'p, Amerikalarda invalidlarga sharoitlar juda yaxshi. Ular 5-6 ming dollar har oyga olib, bitta agar bitta bo'lsa sharoiti yaxshidir. Lekin ahvoli og'ir, balkim Toshkentda qolib ketgan onasi, bu haqda yozmagan. Eng muhimi, bu yigit yosh yigit, harbiylashtirilgan otryadda ishlar ekan. Hozir ishga olmayapti ekan. Balkim harbiy qism komandirlari meni eshitayotgandir. Balki meni Termiz, Surxondaryodagi boshqa harbiylashtirilgan soha rahbarlari eshitayotgandir. Jahongir ukamizni bu ishga taklif qilinglar. Men Jahongirni o'ziga esa telefonlaringni yoz ukajon menga. Bir alohida chiq menga Facebook orqali. Adreslaringni ber. Biz seni yolg'iz qo'yib qo'ymaymiz, biz senga albatta yordam beramiz. Demak, dasturimiz mana shu yerda bu mavzularni biz nima qilib boshqa bir mavzuga o'tamiz. Demak, aziz do'stlar, O'zbekiston axborot agentligida juda ko'p talantli jurnalistlarni nima Abu Said Kuchimov ishga olganlar. Shulardan biri bir yaxshi maqola yozgan. Biz bu maqolani dunyo o'zbeklarida ko'chirib bostik. Shirali Otaboyev O'zbekiston axborot agentligida, uchsang ham uchmasang ham shu, yoxud yaqindagi o'pkadan uzoqdagi quyruq arzonmi degan bir maqola chiqqan. O'zbekiston havo yo'llarining tutruqsiz siyosati haqida. Samolyotlari eskirgan, odamlarga munosabat hanuz o'sha kelayotgan haligi xorijdagi sayyohlarimizni muammolarini bartaraf etish o'rniga muammodan muammoga hanuz o'ralashib qolayotgan. Bu uchun mablag' kerak, pul kerak, bilaman, juda qiyin, lekin endi buni egasiga berish kerak, shaxsiy qo'llarga berish kerak va bu O'zbekiston havo yo'llari dunyoda aeroportlar eng badavlat idora hisoblanadi. Eng puli ko'p, odamlari oyliklarni 5-10 ming dollardan oladigan joylar bu aeroportlar hisoblanadi. Bir kunda bir necha 100 ming va million kishilarga xizmat ko'rsatadigan joylar. Bu aeroportlarda, Toshkent aeroportida esa bir tinga qimmat hamma narsa. Munosabatlar ham qo'pol. Hozirga qadar tartibga keltirilmagan. Men O'zbekiston oliy rahbariyatidagi O'zbekiston havo yo'llarini nazorat qiluvchi mulozimlarga, prezident komandasidagi rahbarlarga, arboblarga aytayapman bu gapni. O'zbekiston havo yo'llarida umuman uchib bo'lmay qoldi. Na ovqatlarida bir maza matrasa ta'm bor, na styuardessalarda bir o'zbekona bir ko'rinish, hayo ibo, milliylik bor, hech narsa yo'q. Na samolyotda sidinada o'tirganda televizordan ko'radigan hamma siyqasi chiqib kelgan eski haligi urush, so'kish, seks videolar va bir tinga qimmat haligi sovet davridan qolgan ashulalar, qo'shiqlar mustaqil O'zbekistonga uchib kelayotganingizni umuman sezmaysiz.
na mustaqil O'zbekistonni bugungi ravnaqi haqida, na Shavkat Mirziyoyev 3 yildan buyon O'zbekistonda olib borayotgan inqilobiy o'zgarishlar haqida hech narsa yo'q. O'zbekistonda shuncha qurilishlar bo'lyapti. Butun viloyatlarda kutilmagan o'zgarishlar bo'lyapti. Yangi-yangi zavod, fabrikalar, inshootlar qad rostlayapti. Turar joy binolari, odamlar tamomila yangi bir hayotga qadam qo'ydi O'zbekistonda. Lekin xorijdan O'zbekiston havo yo'llaridan uchib borayotganlar bu narsalardan mutlaqo bexabar borib 10 soat o'tirishadi samolyot ichida. A samolyotda teleekranlar bor, samolyotda kartotekasi bor. Hammasi bundan Islom Karimov davridagi o'sha 27 yil ichidagi bir tinga qimmat kutubxona ichida saqlangan. Ularni yangilash kerak. Kartotekalarni o'zgartirish kerak. Mustaqil O'zbekistonda Shavkat Mirziyoyev hokimiyatga kelgan keyingi 3 yil bilan hammasini yangilash kerak. Qanchadan qancha o'zgarishlar bo'lyapti O'zbekistonda. Ingliz, rus, o'zbek tillarida yaxshi-yaxshi video kadrlarni qo'yish kerak. O'zbekistonda bugun amalga oshirilayotgan bu o'zgarishlarni hikoya qilish kerak diktorlarimiz. Ingliz tilida, rus tilida, turk tilida, o'zbek tilida. Bularni qilish qiyin emas. Egasiga tushish kerak O'zbekiston havo yo'llari. Mana hozir bu do'stimiz Shirali Otaboyev yozyapti. So'nggi paytlarda xorijga borib kelganlar bilan so'zlashsangiz, aksariyati Qozog'iston orqali uchishini aytadi. Qo'shni davlat orqali uchsa 2-3 milliongacha mablag' yonda qoladi. Bu uyatmasmi bu? Bu faktlar bilan yana aytilgan. Mana bu yerda. Biz buni bir alohida haligi qilishimiz kerak. Hozir endi dasturimiz yakunlanib qolyapti. Mana qarang. Almata Istanbul Almata yo'nalishi $111,566 tengalik biletini taklif qildi. Bu o'zimizning milliy valyutada 2,677,000 so'mni tashkil etadi. Shundan so'ng O'zbekiston milliy aviakompaniyasining saytidan Toshkent Istanbul Toshkent yo'nalishi oradagi masofa 3364 km. Vaqti 5 soat 20 daqiqa bo'yicha qidiruv e'lon qildik. Eng arzon chipta deb 4,979,000 so'mni ko'rsatdi. Farq 2,302,000 so'm. 2 million dollar. Bu dahshatki bu. 2 million so'm kechirasiz. Bu 200 dollar, 250 dollar farq bor. Qanaq qilib O'zbekiston havo yo'llari buna qilib bizni charmanda qilishki bu. Eng arzon narxlarni qo'yish kerak. Men bilmayman qana qilib qo'yasiz. Pul yo'q. Kerosinlarni bepul uchira olmaymiz samolyotni deysiz mumkin. Qo'lingizdan kelsa rahbarlik qiling. Qo'lingizdan kelmasa chiqing keting. Odamlar olsin buni. U Toshkent aeroportini eng qimmat millioner aeroport qilish mumkin. Oyliklarini kamida 3000, 5000 dollarlik qilish mumkin. Har bir xodimni, har bir nimani na vishi muruvni qilish mumkin. Egasiga topshirishimiz kerak. Egalarini qo'yish kerak. O'zbekistonlik xorij aeroportlarida ishlaydigan tajribali vatandoshlarni taklif qilish kerak. Mana bittasi Baxtiyor Shohnazarov, jurnalist, O'zbekiston televideniyasida burch va huquq ko'rsatuvini olib borgan. Keyingi yilda Toronto aeroportida ishlayapti. Uni tajribasidan foydalanib O'zbekiston milliy aviakompaniyasi raisini maslahatchisi lavozimiga olish kerak uni 6 oy 1 yillik sirog bilan. U o'rgatadi butun Toronto, butun Kanada, Amerika aeroportlari rahbarlari bilan yaxshi. Uni o'g'li lotchik bo'lib samolyot uchirayapti o'zbek yigiti Bahodir Baxtiyor Shohnazarovning o'g'li. Samolyot haydayapti o'zi. Lotchilik nimasini bitirdi bu yerda. Olis masofalarga o'zi komandirlik qilyapti hozir. Haligi o'zi bort havo komandiri bo'lish fazalarini bosib o'tdi hammasini. O'zi birovga o'rinbosar bo'lib ko'p uchdi, endi o'zi alohida samolyot haydayapti hozir. Komandir Bahodir o'zbek yigiti. Otasi Baxtiyor Shohnazarov aeroportda mutaxassis. Baxtiyor Shohnazarovga o'xshagan dunyodagi boshqa aeroportlarda ishlayotgan o'zbeklar yo'qmi? Bor. Ularni chaqirish kerak. Mayli, birinchi rahbarlikni bermang, maslahat chiqib qo'ying. Maslahat bersin, ish o'rgatsin. Odamlarga muomala qilishni o'rgatish kerak. Odamlar Qozog'iston orqali emas, qozoqlar Toshkent orqali uchish kerak. Qachon bunaqa imkoniyatlar bizda bo'lgan? Hech qachon bo'lmagan. Nimaga qilmayapmiz? Nimani kutib o'tiramiz yana? Nimaga O'zbekistonda bemalol biletlarni kompyuterlar orqali haligi
arzon narsa olib bo'lmaydi. Mana bugun men Kanadada agar bugun Amerikaga uchaman desam $5,000 bo'lishi mumkin bitta bilet. Agar men bir oy oldim bilet olsam $100 bo'lishi mumkin. Tushunyapsizmi? Yo, tushunmayapsizmi? 1 soat 45 minut $100 biletlar bor. Agar bugun uchaman desangiz, bir oy oldim, 2 oy oldim olsangiz $50. 3 oy oldim olsangiz $30. Bugun uchaman desangiz 3000, 4000, 5000 dollargacha qimmat. Mana shunday narsalarni yo'lga qo'yish kerak. Bir hafta oldin Toshkentdan Moskvaga bir mana bir aligim uchib bordi, tanishim. Bilet ola olmadik dedi. Samolyotga chiqsam bo'm-bo'sh dedi samolyot. Uyatmasmi bu? Yotib ketdik dedi orqada. To'rt kishining o'rni bo'm-bo'sh yotib oldik dedi borib. Bilet yo'q deb to'palon qilishgan pora bu qachon tartibga keladi? Qachon biz ko'p gapiryapmiz biz O'zbekiston havo yo'llaridagi adolatsizliklarni? Mana O'zbekiston axborot agentligi Abdusayid Ko'chimovga ming rahmat. O'zbekiston havo mana kirib o'qing. Mana nimadan Qozog'iston orqali uchsa 2,302,000 so'm arzon bo'lar ekan. Toshkentdan uchsa 2,302,000 qimmat to'lash kerak. Qaysi ahmoq keyin Toshkentdan uchadi? Hamma Qozog'dan uchadi. Bu mana faktlar bilan Almata Dehli Almata yo'nalishini surishtiramiz. $659. O'zbekistondan $831. Birdaniga $200-$300 farq qiladi. Nimaga bunaqa? Almaty London yo'nalishi bo'yicha chipta qidiruvini amalga oshiramiz. Bir haftalik narxlar kelib chiqadi. Unda 23 oktyabr kuniga $187 chipta borligi ko'rsatildi. Yana, ya'ni 1,767,000 so'mga. O'zbekiston havo yo'llarida esa 4,154,000 so'm deb o'tiribdi mana. Uyatmasmi bu? Qarang. Faqat borish, Londonga faqat borish yo'nalishida chipta so'ralganda 4,154,000 deb turibdi. Katta xolasini nimasidan oladimi bular narxda? Qarang, o'ylamay netmay. Agar qo'shnilarimiz samolyotda uchsak, 2,387,000 so'm hamyonda qolar ekan. Londonga, Toshkentdan 2,387,000 so'm. Hamma yo'nalishlar bo'yicha O'zbekiston axborot agentligi mana solishtiruvlar qilgan. Toshkent London Toshkent yo'nalishi bo'yicha eng arzon 8,083,785 so'mlik chipta. Bu $855. Qozog'iston orqali uchsa $423. $400 nima farq bor? Qarang. $400 noinsoflar $100 qil, $200 qil. Toshkent London agar uchsa $855. Olmaty Londondan uchsa Almatydan Londonga $423. $400 mana farq bor o'rtada. Eng oddiy matematik amal. 4,082,000 so'm ekonom bo'lyapti. 4 million a bitta Toshkentdan Londonga uchsa agar Qozog'istondan uchsa 4 million pul yonga qolyapti. 82,000 so'm. Aniqrog'i O'zbekiston havo yo'llari orqali uchiladigan mablag'ga Qozog'iston orqali 2 kishi uchsa bo'ladi deyapti. Mana sizga oddiy arifmetika. Shundan so'ng mahalliy yo'nalishlarda ahvol qanday ekan degan fikrda Toshkent-Xorazm yo'nalishini surishtiramiz. Bu yo'nalishdagi masofa 737 km, vaqti 1 soat 30 minut, narxi 751 ming so'm. Almata-Taraz yo'nalishi, oraliqdagi masofa 490 km. Uchga ketadigan vaqt 1 soat 5 minut. $13. Ya'ni 123,000 so'm, tafovut 628,000 so'm. Juda katta sharmandagarchilik. O'zbekiston havo yo'llari Qozog'iston havo yo'llaridan borib tajriba almashib ketsin, o'rgatib ketsin va biz O'zbekiston Milliy axborot agentligi rahbarlariga Abdusayid Ko'chimovga va xususan bu maqolani e'lon qilgan do'stimiz Sherali Otaboyevga minnatdorchilik bildiramiz. Demak, birgina yo'l kirarning o'zidan 2-3 million so'm tejashyapti.
Ama kançadan kança valutamız koşun davlatlarga çıkıp gidiyordu. Her bir kişi ortada 300 dolardan koşunu avya kampanyalarda kaldırırken bulsa, bir günde varın ki 15 nafar kişi uçsa, tur yarım bin dolarını taşkil etadı. Bu rakam bir ayda 135 bin, bir yılda 1 milyon 620 bin dolar diyor katıyamız. Avya kassalarımızı aldıge borsanız, uyurda oturgen apalar diyor ki, tikinge çıktı bir yerken diye humrayıp kutup alışadı. Aslında aldıge gül kurtarıp borgen mücazını, o çıkıra bulan kutup alış onların kanuni. Aldıge pul kurtarıp borgen mücazını, kanuni vazifesi yemez mi? Kazakistan'cı, avya kassara aldıge borçingiz bulan, kuşmamıla kızlar şunday şirinsözlük bulan kutup alışadı ki, kanday bilet satıp algeninizini bilmeye kalasız. Bunday tafavut ve halatlarga Uzbekistan Milli Avya Kampanyası rahbariyatı nima derkin? Bana sizge Uzbekistan hava yollaridagi bir makala bu samolyotlarının biletleriga oid. Biz bu mavzunu yana davom ettiramiz aziz dostlar. Demak bugungi biz aytmoqchi bo'lgan fikrlar mana shulardan iborat. 45 minut bo'ldi. Biz 45 minutda dasturimizni tugatishimiz kerak. 1 soatlarda o'tib ketsa bo'lmaydi. Biz hozir biroz turgandan keyin yana ba'zi bir masalalar bo'yicha efirga chiqishga harakat qilamiz. Bugungi dasturimizni mana shu yerda tugatamiz. Demak, samolyotlar haqida, havolarga parvoz qilish haqida gapirarkanmiz, Abdulla Arifni bir she'ri bilan tugatamiz. Charx urar erdim fazoda, yulduzim yo'ldosh edi. Yulduzimga termulib yulduz ko'zimda yosh edi. Der edim jon yulduzim vaslinga bir yetkazmani. Ul dedi ko'k sevmagay sanday gunohkor bandani. Ana bu sher ham O'zbekiston havo yo'llarining bir tinga qimmat siyosati, bir tinga qimmat servisi, xizmat ko'rsatish hali madaniyatiga bag'ishlanadi. Bir tinga qimmat. Shu uchun ham ko'k havo osmonlar yoqtirmaydi gunohkor bandalarni. Siz O'zbekiston havo yo'llarini rahbariyati gunoh qilyapsiz. O'zbekistondan uchgan odamdan 300-400 dollar o'g'irlab qolyapsiz. Qozog'istondan uchganlarga 300-400 dollar kam ketgani uchun O'zbekiston fuqarolari Qozog'iston orqali uchyapti. Bu juda katta siz O'zbekiston prezidenti olib borayotgan siyosatga shantaj va sabotaj qilyapti O'zbekiston havo yo'llari. Biz bugun nechinchi marta gapiryapmiz? Nechinchi marta? Men har Toshkentga 2-3 oyda uchib borganimda O'zbekiston havo yo'llariga uchyapman Turkiyadan yaqiga. Noto'g'ri qilyapman. Endi vaqtcha uchmayman u yoqqa. Nima? O'sha Turk havo yo'llari bilan uchib boraman. Nima atay uchuvdim? Men bir ko'ray bu O'zbekistonim o'zgardimi ekan samolyotlari deb. Bir tinga qimmat. Asab buziladi, qorin och qoladi, ovqat yeya olmaysiz, yaxshi narsalar ko'ra olmaysiz, hammasi eski, hammasi tutruqsiz. O'zbek qizlari styuardessalarning o'rniga o'ris, jugut, boshqa millat qizlari oldingizga keladi. O'zbekcha atlas ko'ylaklar bilan o'zbekcha tabassum, o'zbek qizlarini hayo ibosi bilan mayli o'sha styuardessa kiyimlarini kiysin. Mayli 5 ta 4 ta qizdan 3 tasi o'zbek bo'lsin, bittasi o'ris bo'lsin, bittasi jugut bo'lsin. Qanaqa qilib 5 ta styuardessa qizdan 4 tasi boshqa millat bitta o'zbek yo chiqadi yo tatar u ham. O'zbek yo'q. Nimaga unday qilasizlar? O'zbek qizlari ham styuardessa bo'lishni iplaydi bemalol. Tilni o'rganadigan o'zbeklarimiz bor. Hamma tilni bemalol gapiradi. Biz aksent sof o'zbek tilida gapiradigan qizlar kerak samolyot bortida. Demak, bugungi dasturimizni mana shu tuyg'ular bilan tugatamiz. Juda ko'p yana boshqa mavzular bor. Biz demak, bu yerdagi juda ko'p do'stlarimizni Hasan Yo'ldoshovni bir shikoyatlariga o'ziga so'z beramiz. Abror Mavlonov menga bugun so'z bering degan. Agar Hasan Yo'ldoshov va Abror Mavlonovlar bo'lsa, 10-15 minutdan keyingi dasturimizda biz ularni efirga taklif qilamiz. Bugungi dasturimizni shu yerda tugatamiz. Demak, aziz do'stlar, bu ko'rsatuv haqidagi fikr va mulohazalaringizni bizga bildiring. Biz hozirgi dasturimizda keyingi ko'rsatuvlarimiz haqida Facebookda yozilgan bir qator munosabatlarni o'qib berib, dasturimizni yana hozir boshlaymiz ikkinchi qismini. Omon bo'linglar.